hüküm tapıp karar mı? Huzurunda balta bilginamni yorar mı? Toshkentda respublikaning bosh gazetalaridan birida xizmat qilib yurganimda bir ustozim bor edi, Rasul Rahmonov degan. Juda ajoyib odam edi, zo'r publitsist edi. O'zbekiston radiosini rahbari bo'lib qoldi. Bir kuni men yangi kitobim chiqqanda shunchaki juda hurmat qilganim uchun kitobimni olib bordim-da, haliga unda dastxat yozib. Rasul aka birpas qarab turdi-da, varaqlab ko'rib, menga qarab Ahunjon, buni ishi to'la qo'shiqku dedi. San'atkorlarga maqsiz bo'lmaydimi dedi. Men esimga kelmapti dedim, kulvardi u yoq. Farg'onada Qobirjon Yusupov bor dedi. Keyin Solijon Mamatovlar bor, Sultonali Bannovlar bor dedi. Shuncha atrofingizda san'atkorlar turib, nimaga o bolalar, mana bularga bir qaranglar demadingiz? Deb meni qo'ydi. Shu bittadan kitoblaringizni bering shu yigitlarga, hofizlarga dedi. Keyin men kelib Qobiljondan boshladim, keyin boshqalar kelib boshladi. Qobiljon meni popkamni ochib varaqlab o'tirib 5-6 she'rni olib qo'yibdi, yana bittasini olib o'sha kun kelur deb menga qaradi. Shu she'ringizni ham olaman, bu qo'shiq bo'lmaydi dedim. Bu shunchaki yoshlarda ko'nglidagi gaplarni shunday qilib nima qilingan narsa dedim. Sizga haliga ritmlar bor dedim, boshqalar bor dedim. Sizga to'g'ri kelmaydi desam, ashulachiga o'rgatib bo'ladimi dedi hazillashib. Men qo'shiq qilaman, ko'rasiz dedim. Keyin oradan birar oy o'tgandan keyin yarim kechada uyda telefoni jiringlab qoldi. Yarim kechada soat 2lar ekanmi shunaqa. Keyin maqsam Qobiljonning ovozi eshiting dedi. Boshqa gap gapirmadi. Men telefon qo'limda hali magnitofonni qo'yib yubordi shekillikda shunday chiroyli bir navolar qo'shiq yangrayaptiki, o'sha kun kelur, o'sha kun kelur. Shomu saha surati yuragim arda og'da lekin kunlarim o'tamar Tamam yitra ogda Bilarman visallı çılır Hicranın adabda muhabbat dunyoni tikka ushlab turgan bir ne'matda. Shu narsani odamlarni ko'nglidagi, dilidagi gaplarni topa bilganman shekillik. Shu qo'shiq juda hayotiy chiqdi va mana menimcha 40 yil atrofida efirdan tushmay kelyapti. Bir kuni Qobiljon Toshkentga boribdi, ukasi tashbuda o'qir ekanda. Yotoqxonasiga borganda etajlarda u yerdan ham, bu yerdan ham, bu derazadan ham, bu derazalardan ham o'sha kun kelur degan qo'shiq yangrab turganini quloqlarim bilan eshitib hayratga tushdim degandi. Keyin Qobiljonning kelganini talabalar, ko'p sonli talabalar bilib qolib, uni pastga maydonga shu bitta konsert qilib berasiz. Ixchamgina deb talab qilishibdi. Hech kimni ruxsatsiz men unday qila olmayman degan ekan. Mana u yuzlab talabalar ruxsat berib turibdi sizga. Shuni aytib berasiz deb hofizni o'z og'zidan shu qo'shiqni olqishlar ostida
tinglagan ekan. Qobiljon Yusupov katta iste'dod edi. Juda katta hofiz edi. O'zbekiston xalq hofizi unvoniga beshi sazovor bo'lgani yo'q. Shu tariqa o'shal kun kelur paydo bo'ldi. Hofiz she'rga katta san'atkor she'rga qanot bog'lab yubordi. U butun mamlakatimiz undan tashqarilarda parvoz etdi. Bir gün sana katılmayayım
Amma bir kim buna ağır olur. Başını sen hem